Rahbar Belbahor! Mana mahkam, mahkam, mahkam bir nazar. Mahkam bir nazar polvon. Belbahor! Omon bo'lsin, sog' bo'lsin Nurnazar polvon. Bugungi to'yimizning qahramoni 4 tuya, 6,5 million so'm pul. Bir ikilami bilan Bulung'ur Botir aka yangi knyaz nomlari bilan Nurnazar polvonga sizlar Bulung'ur Mashg'ulot Botir aka yangi yulduz nomlari bilan Nurnazar polvonga qarsak bormi? Qarsak yo'qchi Nurnazar polvon! Nurnazar polvon omon bo'lsin. Nurnazar polvon, aziz do'stlar, Ulug'bek polvon dugonalari Nurnazar polvon. Bulung'ur Mashg'ulot Botir aka yangi knyaz nomlaridan bir tuya, bir gilam, 6,5 million so'mga Nurnazar polvon omon bo'lsin, Oybek akamiz o'g'illari. Nurnazar polvon bugungi to'yimizning qahramoni, duo qilinglar. Ilohim, yilda yilda to'ylar bardavom bo'lsin, to'y qilganlar murod maqsadlariga yetsin. Har yilgi shunday to'ylar nasib etsin. Amin. Allohu akbar, xush ko'rdik. Omon bo'linglar.